Sizge ishonaman. Ovozingiz balandroq jarang sochadi. Ovozingiz odamlarni sehrlaydi. Ovozingiz bilan yaqin insonlaringizga qay darajada sevishingizni aytasiz. Ovozingiz bilan yaratganga duolar qilasiz. Muhimi har bir so'zingiz nafaqat diafragmadan, yurakdan taralsin. Axir yurakdan taralgan so'z aynan qalblarga, yuraklarga ko'chib boradi. Azizlar, bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda yana kerakli ma'lumotlarga ega bo'lasiz va qisqa fursat ichida albatta o'z ustingizda ishlagan holda juda ham zo'r natijalarga erishasiz. Go'zallar, siz bu dunyoga keraksiz. Sizni mehr-muhabbatga to'la ovozingiz juda ham kerak. Ko'rishguncha.